Assalamu alaikum, hurmatli tinglovchilar. Men Jizzax politexnika instituti qishloq xo'jalik mahsulotlari qayta ishlash kafedrasi katta o'qituvchisi Norqulova Zohida Tashbayeva. Bugungi fanimiz qishloq xo'jaligi mahsulotlari biokimyosi, mag'za, g'alla ekinlari biokimyosi. Bugungi mag'za mashg'ulotimizda quyidagi rejalardan iborat. Birinchi reja: donning kimyoviy tarkibi, g'alla donlaridagi mineral moddalarning tarkibi. Ikkinchi reja: don hosil bo'lishda 2000 turli qismlarda kimyoviy moddalarning taqsimlanishi. 3-chi reja: oqsillarning tarkibi va biologik qiymati. Donni ekinlar O'zbekiston Respublikasining har xo'jalikda katta iqtisodiy ishlab chiqarish ahamiyatiga ega. Aholining oziq-ovqatga bo'lgan ehtiyojini qondirishda sharoitlikda konsentrat va ommaviy yem sanoatining ayrim sohalarini xomashyo bilan ta'minlashda donni ekinlar muhim egallaydi, bu o'rin egallaydi. Donni chiqishni ko'paytirish qishloq xo'jaligida asosiy muammolardan biri hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi mustaqillikka erishgandan keyin don yetishtirishni ko'paytirish mamlakat aholisi va xalq xo'jaligining donga bo'lgan talabini respublikada yetishtirilgan don hosili hisobiga qondirish bo'yicha bir qator amaliy ishlar bajarildi. Farmon va qarorlar qabul qilindi. O'zbekiston Respublikasi mustaqilligiga erishgandan keyin ekin maydonlari tarkibida katta o'zgarishlar sodir bo'ldi. Asosiy ekin g'o'za hamda yem-hashak ekinlari maydonlari qisqartirildi va boshqa don ekinlari maydonlari keskin oshirildi. Respublikamizda 4.3 million gektar sug'oriladigan 730 000 gektar dalqir yer ekin maydonlari bor. Respublikamiz mustaqillikka erishgandan keyin boshqa don va boshqa donli ekinlar hosildorligi yildan yilga ortib bormoqda. Mamlakatimizning donga bo'lgan 1 yillik ehtiyoji 6.5 million tonnani tashkil etadi. Kelajakda mamlakatimizda don yetishtirishni ko'paytirish asosan hosildorlikni oshirish, jadal o'stirish texnologiyasini ishlab chiqish va joriy yetishtirish hisobiga amalga oshirish ko'zda tutilmoqda. Hozirda hosil yetishtirishda suvni energiyani tejaydigan tuproq unumdorligini oshiradigan donli ekinlardan yuqori va sifatli hosil olishni ta'minlaydigan ekinlarni yetishtirish texnologiyalar ishlab chiqish va amaliyotga joriy etish amalga oshirilmoqda. Jahon dehqonchilikda donli ekinlar maydoni umumiy ekin maydonining 70%dan ortig'ini tashkil qiladi. Har yili dunyoda donli ekinlar 70 million gektardan ortiq maydonga ekilmoqda. Istiqbolda mamlakatimiz ham aholi jon boshiga o'rtacha 500 kilogramdan ishlab chiqish bo'yicha katta ishlar olib bormoqda. Donning kimyoviy tarkibi, ekin turi, navi, agrotexnika, o'sish sharoitiga bog'liq holda donning kimyoviy tarkibi o'zgarib turadi. Oqsil bug'doy va ayniqsa qattiq bug'doy donida ko'p bo'ladi. Shonidan nisbatan kamroq. Ekinzorlar shimoldan janubga, g'arbdan sharqqa tomon siljib borgansa, don tarkibidagi oqsil miqdori ko'payadi. O'zbekistonda ayniqsa larmkor yerlarda yetishtirilgan don tarkibida oqsil ko'p. Oqsil miqdori tuproqdagi azot miqdori va nam bilan ta'minlanganlikka bog'liq. Azot oqsili ko'paytirilsa, ortiqcha namlikning kamayishiga olib keladi. Bahorgi bug'doy donida oqsil kuzgi bug'doyga nisbatan ko'p bo'ladi. Oqsil oddiy va murakkab bo'ladi. Oddiy oqsillar albuminlari, globulinlari, glikogenlarga bo'linadi. Glikogen va glikogen oqsillar alohida qiymatga ega bo'lib, ularning nisbati bir-bir bo'lganda don eng yaxshi don yopish sifatlariga ega bo'ladi. Oqsillar tarkibida lizin, triptofan, valin, betain va boshqa almashtirilmaydigan aminokislotalar ko'p. Bo'lganda donning oziq-ovqat hamda oziq-ovqat qiymati ortadi. Suvda erimaydigan oqsillar glikogena deyiladi. Glikogena xamirdan kraxmal va boshqa birikmalarni yuvishdan keyin qolgan oqsil moddasidir. Uning non yopish va mazali sifatlari glikogenaning miqdoriga va sifatiga bog'liq. Bug'doyda xom glikogena miqdori 16-50%gacha, jabdada 3.1%-9.5%gacha, arpada 2-19%gacha bo'ladi. Donning to'lishi issiq va quruq ob-havo sharoitida o'tsa, glikogenaning miqdori oshadi. Donlar zararlansa, o'simlik zamburug'lar bilan kasallansa, glikogena sifati pasayadi. U naviga, shuningdek qo'llanilgan agrotexnikaga ham bog'liq. Glikogena tufayli bug'doy noni g'ovak bo'ladi va tezda organizmda hazmlanadi. Azotsiz ekstraflanadigan moddalar uglevodlardan iborat bo'lib, uning asosiy qismi kraxmal tashkil etadi. Kraxmal uglevodning 80%ini tashkil qiladi va endospermda joylashgan. Don ekinlari donida yog'ning miqdori 2-6%. U donda 1
X taqsimlanmagan. Uning eng ko'p miqdori murtaq hujayralarda joylashgan bo'lib, bug'doyda 14%, jarda va arpada 13-14%, so'rida 26%ni tashkil etadi. Kul postli g'alla ekinlarida asosan postlarida yalang'och donlardan meva postida joylashgan. Tegirmonda don tortilgan kulning ko'p qismi kepak bilan chiqib ketadi. Shuning uchun uni kepakdan qancha ko'p tozalansa, undan kul shuncha kam bo'ladi. Kulning ko'p qismi bug'doyning fosfor kislotasi 30% kaliy oksidi, 2.8% kalsiy va 12% magniydan iborat bo'ladi. Kletchatka bug'doy makkajo'xori jarda donida 2.3% dan 1.6% gacha, postli donlarda esa 5.2% dan 11.1% gacha bo'ladi. Donning kimyo tarkibida suv quyidagi ko'rinishda bo'ladi. Birinchi, moddalar molekulalar tarkibida kiruvchi kimyoviy bog'langan holatda bo'ladi. Ikkinchisi fizikaviy bog'langan holatda bo'ladi va uchinchisi mexanik bog'langan holatda bo'ladi. Don tarkibida fermentlar diastaza, amilaza, kraxmal va qandni lipaza yog'larini peptaza oqsilida parchalashda ishtirok etadi. Oksidlovchi fermentlardan peroksidaza bor. Donli ekinlar donida vitaminlar ham mavjud. Bu vitaminlarni biz ikkiga bo'lib o'rganganimiz yog'da eriydigan vitaminlar hamda suvda eriydigan vitaminlar. Suvda eriydigan vitaminlardan B vitamin, B2 vitamin, B6 vitamin, PP vitamin, yog'da eriydigan vitaminlardan esa E vitamin va A vitaminlar uchraydi donda. Pishish davri ikki fazaga bo'linadi. Mum pishiqlik fazasiga endosker mumsimon izruvchan tirnoq bilan oson kesiladigan holatda bo'ladi. Don namligi 25-30%gacha kamayadi. Faza davomiyligi 3-6 kun. Bunda donda to'plangan oziq moddalar miqdori donning to'liq pishiqlik davridan kam farq qiladi. Qattiq pishiqlik fazasida endosperm kattalashadi. Shishasimon yoki unsimon bo'lib, rangi shu don uchun xos bo'ladi. Namligi esa 8-12% bo'ladi. Faza davomiyligi 3-5 kun. Bu fazada donda murakkab biokimyoviy jarayonlar sodir bo'ladi. Hosil yetishtirilgandan keyin pishib yetilish davrida yuqori molekulyar oqsili birikmalarining sintezi tugaydi. Erkin yog' kislotalari yog'larga aylanadi. Uglevodlar molekulasi erkinlashadi, nafas olish sustlashadi. Bu davrning boshlanishida urug'larning urug'chanligi past, haroratli me'yorda keladi. To'liq pishish davri urug'ning urug'chanligi eng yuqori darajada yetganda boshlanadi. Sug'oriladigan yerlarda, siyrak ekinzorlarda sernam ob-havo sharoitlarida donning yetilishi ancha kechikadi va davomli bo'ladi. Quruq va issiq ob-havo sharoitida esa erta ekilganda poyalar qalin bo'lganda fosforli kaliy o'g'itlar solinganda g'alla ertaroq yetiladi. G'alla ekinlari zang va boshqa kasalliklar, zararli va boshqa hasharotlar bilan zararlanish natijasida don hosili va sifati keskin pasayadi. Ekinlarning yotib qolishi ham shunday oqibatlarga olib keladi. Yotib qolishiga qarshi kurashishda tur kompozant preparatlari qo'llaniladi. Bugungi ma'ruzamiz shu bilan yakunlandi. E'tiboringizga rahmat.